assalomu alaykum aziz obunachilar e, bugun bir e, kelinimizdan kelgan e, savol bilan e, davom ettirmoqchiman suhbatimizni e, bu kelinim yozadilarki yozishlariga qaraganda erlarida o'tkir e, prostatit kasalligini diagnoz qo'yishgan ekan e, agar man erim bilan yotadigan bo'lsam erimda prostatit kasalligi bo'ladigan bo'lsa manga ziyoni bormi deb va bunga o'xshagan savollar bir nechta o'sha e, bu har doimdek shu savollarni unumlashtirib hammasiga javob ki, berishga harakat qilamiz demak e, prostatit to'g'risida birinchi bo'lib informatsiya prostatit o'zi ikki xil bo'ladi bakterial nobakterial deymiz yoki o'sha bakterialini o'zi qanaqa bo'lishi mumkin jinsiy aloqadan o'tuvchi kasalliklarni orqasidan bo'lishi mumkin yoki o'sha jinsiy aloqadan o'tmaydigan o'sha organizmni o'zini условный patogen o'sha floralarini hisobiga kasalliklar bo'lishi mumkin shuning uchun bu yerda o'sha ayolimiz yozayotganlari agarda manda yerimda prostatit kasallik bo'lsa manga ziyon qilmaydimi deganda birinchi bo'lib o'sha jinsiy aloqadan o'tuvchi kasalliklarni orqasidan kelib chiqqan o'tkir yoki xurjogaam prostatit bo'ladigan bo'lsa bu davrda albatta ayoliga o'tish xavfi kuchli bo'ladi va albatta ko'proq o'tadi ham ayol <laughs> kishida ham chunki o'sha yotgandan keyin agar o'zida har <laughs> xil o'zgarishlar sezadigan bo'lsa mana ayollarimiz yozadi erimdan keyin yotganimdan keyin manda qichishlar achishlar выделения uh, deyiladi ko'payib ketadi de. uh, bu bunga erim bilan uh, aloqasi bormi uh, erim uh, analiz topshirsa mazoq topshirsa hech qanaqa kasal chiqmadi degan mana savol ham shuni ichiga kirib ketadi demak de. o'sha jinsiy aloqadan o'tuvchi kasallik bo'ladigan bo'lsa demak yuqishi mumkin bo'ladi demak u prostatit agarda jinsiy aloqadan o'tuvchi kasalliklarni hisobiga bo'lmagan bo'lsa demak jinsiy aloqa bo'lgan paytda misol uchun ayol kishiga hech nima o'tmaydigan bo'lsa ziyoni yo'q lekin prostatit kasalligi bilan og'rigan erkaklar o'zi jinsiy aloqa qilish kerakmi yo'qmi degan savollar shuni ichida bor etib ketiladi o'zi prostatit kasalligi ikki xil davom etadi birinchisi o'tkir ikkinchisi surunkali deb aytamiz o'sha o'tkir agarda prostatit bo'ladigan bo'lsa bu paytda jinsiy aloqa qilishmaganlig yaxshi bo'ladi bir nechta sababi bor nimaga o'sha shamollash deganda bizada отек deydi o'sha hish paydo bo'ladi o'zi shundoq ham u rda shamollash hisobiga shish bor qon aylanishi buzilgan o'sha yerda kuchli shamollash ketayotgan bo'lsa mana e'tibor beradigan bo'lsak uh, hamma qon o'sha yerga borgan o'sha og'riqlar diskomfortlar beradi isitma beradi muammolar chaqiradi jinsiy aloqa bo'ladigan bo'lsa bu yerdagi оттек battar ko'payib ketadi u muammo va boshqa yoqlarga tarqab ketadi va agar bu odam antibiotiklar olayotgan bo'lsa konsentratsiya bo'lgan o'sha antibiotiklarni konsentratsiyasi ham saqlanib turolmaydi shuning uchun сразу aytiladiki o'tkir o'tayotgan paytda jinsiy aloqa qilish kerak emas va shunin ichida даже siz surunkali prostatitiz boru siz doktorga bordigiz davolana boshladingiz sizga doktor ko'rgandan keyin uyerda Uh, o'sha so xurj olgan ekan kasallik uh, manda antibakterial terapiya bersam bermasam bo'lmas ekan deb sizga antibiotiklar yoki boshqa shunaqa narsalar e, berilgan bo'lsa bu paytda ham aloqa qilmagan yaxshi bo'ladi a boshqa paytda man yuqorida aytib o'tirgan holatlardan boshqa payt bo'ladigan bo'lsa albatta jinsiy uh, aloqa prostata bezini ichida o'sha sekret mana asus ichida ishlab chiqariladi bu siqilib buni otib yuboradi turib qolmasligiga buni ichida o'sha turib qolgan suv ko'l deymiz birinchi hidlanadi dimiqadi u yerda infeksiyalarni rivojlanishi uchun qo'shimcha o'sha sharoit tayyorlanadi shuning uchun jinsiy aloqa bo'lib turadigan bo'lsa ko'lmay bo'lib yig'ilib qolmaydida suv ketib turgani uchun qimillab turganicha u yerda bakteriyalar zumburug'lar viruslarni o'tishiga hech qanaqa sharoit yaratilmaydi demak yaxshi harakat bo'lib turadi doimiy da. u yerda qo'shimcha sharoit paydo bo'lmaydi surunkali prostatiti bor erkaklar uchun va ayniqsa yoshi ulug'roq erkaklar uchun masalan o'sha qirq yoshdan keyingi bo'lgan erkaklar uchun jinsiy aloqa juda juda muhim ro'l o'ynaydi qanchalik Uh, uzoq payt masalan o'sha jinsiy aloqa bo'lmaydigan bo'lsa bularda o'sha turib qolish holati uh, bu yerda qo'shimcha o'sha infeksiyalarni rivojlanishiga uh, qo'shimcha qo'shimcha yana omillar paydo bo'lishi va tez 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 kasallikni xurj olib kelishiga olib keladi bu yerda ayollar yozyaptiki prostatik kasalligi uchun erimda masalan o'sha impotensiya bo'ldi deyapti shu haqqi haqiqatdan rostmi yo'qmi deyiladi endi erkaklarni o'zicha ko'pincha gapirganimizda bizda o'sha poloviy konstitutsiya degan narsamiz bor birinchi o'shandan kelib chiqishimiz kerak o'zi ilgari qanaqa edi yangi uylanganda qanaqa edi hozir qanaqa bo'lib qoldi ho'p odamni erkak kishini bundoq ko'rib turib masalan ayol kishi aytib beroladimi bu odam mm -hmm. konstitutsiyasi o'sha jinsiy konstitutsiyasi buni qanaqa kuchlimi o'rtachami yo pastmi degan narsa bor man o'quvchilarimga ham mana ko'p yildan beri gapirib ketamiz trainterni indeks degan o'sha indeksimiz bor bu uh, odamlarni skeletini o'sha proportsiyasiga qarab turib uh, aytiladigan holat hisoblanadi endi masalan uh, noprofessional o'sha doktorlarga masalan o'sha uh, bizani sohada sohadaemas yoki umuman uh, vrach bo'lmagan odamga ham uh, bilish mumkin bo'ladi bu femor deyiladi o'sha uzunligi ya'ni mana shu uh, boldir suyagini uzunligi yoki oyog'ini uzunligi deb bilsak ham toğru, toğru bo'ladi to'g'ridan to'g'ri bunga to'g'ridan to'g'ri baliq bo'ladi demak bo'yi baland odamlarda Uh, seksual nima konstitutsiya past hisoblanadi yoki o'rta hisoblanadi o'sha uh, qanchalik bo'yi pastroq bo'lsa oyog'i kaltaroq bo'ladigan erkaklarda de, demak o'sha palvoy konstitutsiya yuqoriroq hisoblanadi mana shu palovy konstitutsiyasi yuqori bo'lgan odamlarga uzoq payt o'sha jinsiy aloqa bo'lmasligi bezni tez ishib ketishiga va u yerda tez tez kasallikni xuruj bo'lishiga olib keladi shuning uchun o'sha uh, ayollarga ko'pincha aytiladiki o'sha Uh, ayniqsa mana yoshi katta bo'lganda uh, er, nima erkaklar uh, ularga eng zarur payt kelgan paytida birinchidan o'sha oilada seksual garmoniya bo'lishi uchun bir birini o'rtasidagi o'sha uh, munosabatni saqlab qolish uchun bu juda zarur narsa hisoblanadi boshqa qildiradi ayollarimizda ko'pincha o'sha bolalarga e'tibor bilan yoki yoshi kattaroq bo'lgandan kelinlar uyga tushgandan keyin o'rin ko'rpasini boshqa xonaga qilib olib bo'ldi uyat bo'ladi deb chiqib ketishadi bu bir birpasda erkak kishida arzimagan kunlarni ichida bezishib ketib qolishi u yerda yomon protsesslarga olib kelishi bu masalan osha shamollash protseslarini masalan ko'p mana ilmiy maqolalar maqolalaram borku nimaga nimaga ta'siri bormi xovfsiz giperplaziyaga yoki xovfli giperplaziyalarga deyilganda bir nechta qilingan исследованияlar ko'rsatib berganki agarda qanchalik surunkali o'sha shamollash kuchli bo'ladigan bo'lsa bo'lsafibroz holati o'sha uh, o'shayed uh, garmonlarni o'zgarishini buzilishi sekretsiyasini buzilishini hisobiga protsesslar paydo bo'lishi mumkin yoki boshqacha aytganda rak kasalliklari o'sha surunkali shamollashi ko'p odamda ko'proq bo'ladi deyishgan va adenoma kasalligini vaqtli yoshlarda paydo bo'lishi o'sha uh, bo'yi uzun odamlarda kam jinsiy aloqa qiluvchi odamlarda ko'p payt saqlanib yuradigan jinsiy aloqadan saqlanib yuradigan odamlarda deyiladi ko'proq uchraydi deydi shuning uchun uh, demak uh, er xotinni o'rtasidagi seksual garmoniyaga juda katta bog'liq demak ayollar ham bu narsani yaxshi bilish kerak va o'ziga ham bu narsa juda zarur hisoblanadi demak bu uh, narsani saqlab qolish uchun o'sha birinchi ziyonmi ziyon emasmi deydigan bo'lsa o'sha yuqorida aytgan infeksion uh, muammolar bo'lmaydigan bo'lsa demak doimo yotmoqlik uh, qancha ko'p aloqa bo'lsa shunchalik foyda bo'lishi mumkin ziyon bo'lolmaydi va o'sha erkak kishini konstitutsiyaga qarab turib uni temperamentini aniqlab unga aytish mumkin bu odamga qanchalik ko'p kerak kerak emasligini va yemo ichmo albatta ichkilik кapchoный narsalar nima deydi dimiqtirilgan deyiladimi o'sha nimada tutun bilan dimiqtirilgan demak o'sha ovqatlar go'shtlar baliqlar undan keyin tuzli achchiq narsalar bu bezni ichida yana atok chaqirib o'sha xuruj olishiga olib kelishi mumkin даже yomon kasalliklar bo'lgan holatda ham o'sha xavfli yoki xavfsiz giperplaziya bo'lgan holatda ham u yerda shamollash bilan birga bu protses davom etishi mumkin yoki shu protseslarni tezlashib ketishiga to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladi demak bu odamlar to'g'ri ovqatlanmoaqligi va ayniqsa o'sha profilaktika uchun sport bilan va aktiv harakatlanganligi yaxshi bo'ladi bizar aytamizki kimda o'sha kasallikni profilaktikasi nima qilish kerak degan bo'lsa regular половой akt o'sha to'g'ri ovqatlanish va muntazam ravishda sport bilan shug'ullanish Ma, man har doim sport bilan shug'ullanganda kardio mashqlarni maslahat berib kelardim velosipedda o'tirib haligi kardio mashq qilishni mana bu yerda misol uchun agarda prostatit kasalligi o'tkir yoki o'sha tez tez xuruj olib turadigan erkaklarga velosipedda o'tirib masalan o'sha kardio nagruzka qilishlarni maslahat bermayman chunki bularda o'sha velosipedda velosipedni ichida o'tirgan yani, paytda ularda muammo kelib chiqishi mumkin tarqab ketishiga обострения bo'lishiga olib keladi lekin hozirgi paytda shu narsani bilgan holatda kreslali e, velotrenajyorlar chiqqan agar kreslali velotrenajyor bo'lsa ular ularda bemalol foydalanishsa bo'ladi endi kim ko'proq bunga e'tiborn berish kerak kimni agarda qandli diabet semizlik kasalli bo'ladigan bo'lsa to'lali bo'ladigan e, bo'lsa bularga ayniqsa aytib e, aytiladi e, e, bular sizda demak shu kasallikni xurj olishi juda kuchli bo'ladi deb qon e, aylanish protsesi sizda yomonroq bo'ladi semizlikka o'sha moyillik bo'ladigan bo'lsa sizga albatta o'sha boyib aytayotgan yilda bir marta o'sha profilaktika qildirib turish doimiy sport bilan shug'ullanish to'g'ri ovqatlanish Uh, o'sha so, ayniqsa uh, yemoq ichmoqda uh, yaxshi uh, parhez qilmoqlik uh, ko'zlagan o'sha uh, uh, kasallikni hurjni oldini olishga va o'sha uh, kasallikni daje hurj olgan paytda ham tezroq buni davolanb olishga uh, yordam beradi meni gaplarim yoqqan bo'lsa like lak tugmachasini bosib qo'yib do'stlarim bilan ulashish yodingizdan chiqmasin xayr salomat bo'linglar